Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz. Qaranglar, ayaqqabidan yanada chotki aksiyamiz. Sisterslarimiz 480, 450, 400 sotilgan modellarimiz hozirda bir dona qolgani uchun narxi atigi 200 ming so'mdan tushirganmiz. Firmamizni Sisterslarni bilganlar biladi, bilmaganlar o'zi biladi. Qaranglar, Sisterslar telarnacha, ichlaridan ham Sisterslar kачествоsi вообще zo'r bo'ladi bularniki. Hozirgi modada bo'lib turgan qancha modellarimiz ham bo'ladi. Rasvetkalarni keladigan bo'lsak, Maloshi, qora, oq rasvetkalari bor. Narxlari atigi 200 ming so'mda. Dostavka xizmatimiz bor, 12 viloyat ham bor. Xohlasangiz pochta orqali chiqarib beramiz. И o'zlarimiz ham Xorazm, Urganch, Raycenter bozoridan ham chiqarib beramiz. Xohlasangiz kelib olinglar. Hozir shu yerda ko'rsatib o'tadigan modellarimni hammasi aksiyada. Shu ko'rsatib o'tadiganlarim. Hozir hammasini birma-bir razmerlari bilan tushuntirib o'taman. Xorazm o'zidan ham shu hamma yerini chiqarib berib bilamiz. Dostavka o'zlarimizga ham bor. Ketaveradi. Endi sizlar bilan keladigan bo'lsak, narsalarni hammasini bosonishchalarni ko'rib chiqamiz. Maloshi rasvetkasidan razmerlarimizni aytib o'tamiz. Qaranglar, вообще xo'sh turadi. Razmeri 38 i bor, 40 bor. 38, 40 razmerlarimiz bor, 39 ham bor. Maloshi rasvetkani 38, 39, 40 rasvetkasi narsa razmeri bor. Qarasinlar, 38 razmerimiz bor, 39imiz bor. Tamam. 38, 39 razmerimiz bor. Qarasinlar. Oq rasvetkasidan keladigan bo'lsak esa, oqidan 40 bor. 40 razmeri bilan 38 razmerimiz bor. Qarasindan 36 razmerimiz ham bor. Narxi 200 ming so'mdan aytib beramiz. Xohlasangiz magazinga kelib olinglar, xohlasangiz dostavka ettiringlar yana. Qaranglar, modalari вообще xo'sh chiqqan, chotki, utilib, qarshi chiqib, tushib qoladigan xilisimiz. Oqidan 40 razmerimiz bor. 39 razmerimiz ham bor ekan. Maloshisidan esa 37 razmerimiz ham bor ekan. Oqlarini 36, 38 razmerlarimiz ham bor bu modellarimizdan. Keyin maloshisini 40 ham bor, 38 ham bor shu modellarimizni. Keyin mening modellarimizga keladigan bo'lsa, Goloboy setidan 36 razmerimiz bor, 40 bor, 38 razmeri bor. Goloboydan 36, 38, 40 razmeri bor. Qarasidan keladigan bo'lsak, qarasidan esa 37 razmerimiz bilan 39 razmerimiz bor. Maloshisidan bir dona 39 razmerimiz qolgan. Qaranglar, modellari вообще xo'sh chiqqan, qarshilar ham zo'r yaldirab turadi. T materiali dublenka variantda bo'ladi, o'kchalari ham zo'r chiqqan. 6-7 santi bo'ladi, qorasi bor, goloboyi bor, maloshisi bor. И oxirida oxir 1 2 1 2 qan modellarimiz yana 38 razmerimiz bor, goloboy setda, ibirlar ham cho'tka o'rnashib turadi. Barmoqlaringiz ham uncha ko'p chiqib ketadi, modellarda emas. Mana shu o'kchalari 6-7 santi, yurish ham udobli, yumshoq ham chiqadi. O'zining katta-patta yeri yo'q. Keyin buni razmeri 38. Maloshimiz bir dona 40 razmeri qolgan. Buni 200 ming so'mdan aytib beramiz. Shu gap shu. Barmoqlaringiz ham uncha ko'p chiqib ketmaydi. Bularning hech qaysidan ko'p chiqib ketmaydi. Bu yeri ulli ishlanmagan. Hammasi kichkina, nozik bo'lib, xo'sh bo'lib turadi. Panjali, panjasiz tushaveradi razmeri. Razmeri, razmer tushadigan firma. Ko'rib turganlaringizga hammasi faqat Sisterslarni firmalaridan qo'yib berdik. Sisterslar firmalaridan hammasiniki brend firmada. Keyin buning modelimizga keladigan bo'lsak, mana shu panjali panjasinikina tushadi. 39 bilan 40 razmeri bor. Maloshi rasvetkada, to'ka maloshi. Keyin buning modelimiz ham bor. 36 razmeri qolgan, yumshoqqina Sisterslar bor. Telar ham o'yib yozilgan. Hammasini shunday. Sisterslarning originalligini shu yerdan bilasiz. Buni 36si bilan 39 razmeri qolgan. Oq rasvetkasidan esa 39, 40 razmeri qolgan. Yozda ko'proq oq rasvetkasi ko'proq ketadigan variantda bularniki. Keyin past variantlarga keladigan bo'lsak, bu modelimizdan 37 bilan 38 razmeri bor. Yumshoqqina, panjali, panjasi oyoqlari ham tushadi. Barmoqlaringiz uncha ko'p chiqib ketmaydi. Oq rasvetkasidan bir dona 40 razmerimiz qolgan. Buning variantlarda qora oldirmaganmiz o'zi. Keyin topishganimizdan bir dona 38 razmer qolgan. Band Sisterslarnikidan qarshi-parshi tushib qoladigan variant emas. 38 razmerimiz bor. Qarasidan esa 36 razmerimiz bor. Qarasidan 38, 36, 39 razmerimiz bor ekan. Keyin buning Sisterslarning variantini keladigan bo'lsak, prozrachniy ustida koja qash qo'yilgan. Buni razmeri 40 razmer. Bam Sisterslar yumshoqqina chiqadi. И prozrachniy variantini keladigan bo'lsak, Sisterslarning malina rasvetkasidan 36, 36, 38, 36, 37, 38. Yo'q, adashdik. 36, 38 razmeri qolibdi. 37 razmeri ham bor ekan. Keyin Зеленый цвет ini keladigan bo'lsak, 36 размер i bor, 37, 38, 39. Ava. 36, 37, 38, 39 размер i bor. Qora расцветка sini keladigan bo'lsak, 36 размер imiz bor, 38 размер imiz bor, 39 размер imiz bor. Qora расцветка sidan mana. Keyin buning o'kchalarini qaranglar, вообще xo'shda chiqqan. Xrustal o'kchada, bular ham кожа lar ham yumshoq chiqadi. Barmoqlaringizni shu aytganim ko'p chiqarib bermaydi firma o'zi. 37, 39, 38, 40 размер imiz bor. Keyin yangilik плюс зеленый цвет ham bor ekan. Зеленый цвет idan esa 39 bilan 40 qilgan. Mana shu yana joyini gizlab tiqib qo'yamiz. 39 40 размер i bor ekan. Qarasidan birdan 38 qilgan, фиолетовый цвет idan 38 размер qilgan. Va tugadi. Hurmatli xaridorlarimiz, yana takrorlab o'taman. Ko'rsatib o'tgan modellarimning hammasi aksiyada. Atigi 200 ming so'mda. 12 viloyatdan доставка xizmatimiz bor. Xorazmni o'zi ham bor. Xolos magazini kelib olinglar. Magazin adresini keladigan bo'lsam, Xorazm, Urganch, Raycenter bozorida joylashgan 218-magazinda aksiyamiz. Shu ko'rsatib o'tganlarimni xalanglar skrinshot etib pastdagi nomerlarga tashlab beringlar Telegramini. Xolasizlar kelib ko'rib olinglar. Доставка sizda o'zlaringizga o'ng'ayliroq, yaxshiroq bo'ladi. Размер i chunki размер i размер tushadi deb turibman. Hammangizga rahmat, hammangizni kutib qolaman magazinda. Xolasizlar доставка ettiringlar, xolasizlar kelib ko'rib olinglar. Заказ etajakda Telegramdan pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Shu videoning tagida Telegramga skrinshot etib tashlab bersangizlar, hammangizga доставка ham chiqarib beraman. Hammaga rahmat, hamma bilan shu Shahriyor bo'ldi.